Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start beramiz. Bu o'yinimizda bilet narxi 3000 rubl, biletimizning soni 8630 ta. 5 ta bilet olsangiz bitta, 10 ta bilet olsangiz 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. Bu o'yinimizga qo'yilgan prizlarimiz: главный prizimiz Mercedes AMG GLE 2021 yil, motor 4 litrlik, 612 ta ot kuchi. Narxi 120 ming dollar, do'stlar. Puli ham beriladi. Bundan tashqari 3 ta 50 ming dollarlik, 100 ta 500 dollarlik pul prizlar ham bor. Bu prizlarimizdan tashqari har doimgidek boshda sotilgan 500 ta biletlar uchun отдельный sovg'alar bor. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. 500 talik o'yin shartlari oddiygina. Mana hozirdan mana shu o'yinga bilet olsangiz, boshda sotilgan 500 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, bu sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talik o'yinda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Do'stlar, bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni qoldiramiz. +7 929 512 45 45 nomerni kommentariyada ham qoldiramiz. Mana shu nomerni saqlanib qilsalaringiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Xohlaganingizdan yozing, menga karta nomerlari kerak deb, bolalar karta nomerlarini tashlab beradi. Bizda Rossiyadan Alfa bank bor, Sberbank bor Nasimxon nomida. O'zbekistondan ikkita karta bor Zulfiya nomida, Tojikistondan ikkita karta bor Vohidjon nomida. Sizga shu kartalar ichidan qaysi qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini jo'natasiz, bolalar bilet yozib beradi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 taga bitta, 10 taga 3 ta qo'shib beriladi. Prizlarimiz 100 ta 500 dollarlik, 3 ta 50 ming dollar va главный prizimiz Mercedes AMG GLE, do'stlar. 2021 yil, motor 4 litrlik, 612 ta ot kuchi. Narxi 120 ming dollar. Puli ham beriladi. Shu bo'ladigan o'yinimizda hammaga omad, do'stlar.